Aka, bular qayerdiki? O'zbekistonda, o'zimiz Andijonda chiqadi. Yo'q, e. Lekin sifati yaxshi ekan. Aka, shuni olamiz. Bo'ldi. Ikkita bir xil qilib bering. Kassaga o'tirasizlar. Bo'ldi, aka. Xo'p. Talabalik paytlarimiz esingdami? Stollarni ketma-ket taxlab yotishlarimiz-chi? Ustida yotardik a. O'sha paytda niyat qilardik, esingda bormi? Kelajakda o'zimizni uyimiz bo'lsa, yumshoq divanda yotsak deb. Bundoq o'ylab qarasam, o'sha kelajakda hozir yashayotgan ekanmiz. Niyat qilishdan to'xtash kerak emas ekanda. Hammasi kichkina orzudan boshlanadi, baribir. Gapirma. Mana endi bir xil uy, bir xil mebel olib, o'sha paytlarni eslab o'tiramiz. Bu kunlarni ham 20 yildan keyin kulib eslab yuramiz. Da. Chol bo'lganimiz. Chol bo'lganda ham. Hassalada. O'shanda ham sen bilan birga tushaman narsa talash kerak. Farqi Qara. Bo'ldi. Bo'ldi. Yetib olsang bo'ldi. Ketdi, pul to'laylik.